Bir odam zakiy odam ekan. Podshoh shu bir savol javob qilgan payt saroyda zakovatiga oshiq bo'lib, bir xum tilla beringlar bunga deb bir xum tilla berib yuboribdi. Haligi odam olib ketibdi, ketsa vazirni g'ayrligi kelibdida, podshohim bu odam shu bir xum tillangizga loyiq odam emas edi dedi, bekor berib yubordingiz. Aqling yetsa qaytarib olib ket debdi. Vazir orqasidan ot choptirib boribdi, u bechora cho'lni o'rtasiga borib qo'ygan ekan. Keyin to'xtatibdida, bizda ozgina anglashilmovchilik ketib qolibdi, podshohimiz bir ikkita savol javobga loyiq bo'lsa ketaversin, bo'lmasa bir xil tildan qaytarib qo'ysin deb aytdi. Bemalol deb. Senga savol. Xudo nimani yaxshi ko'radi? Xudo bir banda, ya'ni bir musulmon boshqa bir musulmonni aybini yashirganni yaxshi ko'radi deb. O, to'g'ri topding deb. Ikkinchi savol. Xudo nimani yeydi deb. Bu aytibdiki, Xudo bandani g'amini yeydi deb. O, to'g'ri topding deb. Uchinchi oxir savol. Xudo hozir nimani xohlayapti deb. Jim bo'lib qolibdi yerga qarab. Gapir, gapir, zo'r javob beryapti dedim-ku desam. Hozir shu juda balanddan kelib savol berdingiz, men pastdan turib javob bera olmayman deb. Nima qilaysiz? Otdan tushing dedi, men chiqay deb. Bo'pti. Otga minibdi, u tushibdi. Gapir, Xudo nimani xohlayapti desa. Xudo hozir bitta peshkom bergan odamni otli bo'lishini xohladi debdi. Hozir sog' bo'lasizlar deb turib, otni choptirib ketib qoldi. Subhanalloh. Bechora keyin piyoda qaytib ketdi vazir. Podsho rosa ustidan kulibdi. E dedi, u shu falon viloyatga borganda bir topamiz shuni deb. Boplabdi seni, battar bu deb. Keyin bir yo'li tushib qolibdi. Haligi odamni toptiribdi. Keyin labbay podshohim deb kelsa, quchoqlashib ko'rishib, o'tgan safar vazirni boplab seni maza qildim debdi. Shu payti men nazr qilib qo'ydim. Shu aql zakovat yana bir qoyil qoldim deb turib, senga hozir tanlash imkoniyatini beraman. Xohlasang 200 tilla beraman deb. Xohlasang 200 ta qo'y beraman deb. Xohlasang bir chekkadan suvli joydan bir yaxshi bir bog' beraman. Qaysi birini tanlaysan desa, aytibdiki, podshohim, siz shunday bir katta davlat podshohisiz, juda buyuk odamsiz. Sizni orqangizdan so'raydigan yo'q debdi. Sen buni nimaga berding deb. Shu mayli desangiz men 200 tillani olsam deb. 200 ta qo'yni ham olsamda hali bog'ingizni maza qilib boqib yursam nima deysiz deb. Haligi sizni orqangizdan so'raydigan yo'q deb tilini qisib qo'ygan u. Bechora noiloj bo'ldi, olaver deb beribdi deb vazirga qarab, tezroq ketmasang hozir butun podshohlikni tortib oladi bu debdi. Subhanalloh. Shuni aytib bergan bir yosh ulug' odam, ahli ilm odam o'sha kuni bir birga ancha suhbat qildikda, duo qildi. Duoni shunaqa go'zal qildiki, juda ko'p narsa so'radi. Butun ummat uchun, butun davlat uchun, butun xalqimiz uchun, musofirlar uchun, hamma uchun so'radida oxirida aytdiki, Xudoyim, shu narsalarni bersang seni orqangdan so'raydigan yo'q-ku, nimaga berding falon narsani deb. Subhanalloh. Bergin deb aytdi. Juda boshqacha, ko'zimdan yosh chiqib ketdi. Shunday, shunday. Alloh taolo o'zini bir vasf qilishlarini yaxshi ko'rar ekanda. Shu bir go'zal duolar qilishni yaxshi ko'rar ekan.